Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Biz Namangan mashina bozorida Lada qatorlaridamiz. Bizdan Lada X-Ray, Lada Vesta shunga o'xshagan mashinalardan so'raganlar yo'q, xolosa mana shu qismga do'stlar, Lada Vesta, Lada X-Ray shunga o'xshagan mashinalarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Bozorda yangiliklar bor, ammo hammasini hozir birinchi ketirlikda ko'rsatib, narx-navolarni tanishtiramiz, egalar nomerlarini aytamiz. Ma'qul kelganiga aloqaga chiqarasizlar. Hozirda birinchi ko'rsatadiganim Lada Vesta SV Cross oppog'idan 2020-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 2020-yil ishlab chiqarilgan. Buni kraskasini egalari bizga top toza deb aytib o'tyapti do'stlar. Kraska toza. Xo'p, ko'ringlar buni mana. Balon holatlari yaxshi, kraska toza. Yana buni salonini ko'ringlar, sizlarga aytadigan joyim 44 ming yurgan 2020-yilgi Lada Vesta SV Cross 44 ming yurgan monitorlik mexanika korobkaligidan ko'ringlar, mana mexanika. Bilasizlar, bularning motori 1.8 obyomli motor bo'ladi. Bu yoqda multimedia tizimi, bu yoqda cruise climat kontrollari mana shu tarafda. Bu yana holati benzinda, u gaz qo'yilmagan. Atak gaz qo'ysalaringiz 90 tali temir metan tushadi va o'sha kobutlarga tushgan 90 tali temir metandan tushiradi, ko'ringlar, ana orqalarini. Texnik holati zo'r, minishga tayyor deyapsiz aka buni. Narxini necha bo'ldingiz aka buni? 13.5 ming kami bor kelishiladi. Xo'p, buni savdosini faqat naqa qilasizlarmi yo barter variant kelishib berilaveradimi? Naqdchi bu savdosi. Xo'p, ichki bozorga telefon nomer beraylikmi? Aytaman. Kodu bilan 050 05 01 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olasizlar. Xo'p, savdosini aytib qo'yamizmi, aytib qo'yamizmi? Savdosini aytib qo'ysak bo'ladimi, bo'lmaydimi? Mashinasidagi o'tinlarda ichki bozor aloqaga chiqa olasizlar. Akalar, bugundan boshlab minoksidilni ko'rib turibsizlar, simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan produktlar bo'ladi. Anaqa kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bahil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, ona hollarimiz, ota hollarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotib yuboradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10tadan ko'p bo'lmaydi va bundan da arzon qilib beramiz. Oppoq Lada Vesta SV Cross'dan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz, ko'ringlar, Oppo rangdagi Lada X-Ray Cross 2020-yil ishlab chiqarilgan ekan. Qanaqa motorda aka bu? Demak, bu ko'pchilik so'rayotgan Nissan motorligidan. Mexanikami yo variant? Variator ko'ringlar mana. Kommentariyada bizdan so'rayotganlar bor edi. Nissan motor variator korobkaligidan chiqaring deganlarga mana do'stlar, Namangan mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan oppoq svetdagi kraskasi top toza 54 ming yurdi deyilayotgan. 54 ming esa 55 ming ham deyamiz ekan. 55 ming yurdi deyilayotgan. Lada X-Ray Cross balon holatlari yaxshi. Aka ikkita turtirib o'tib ketib bo'ladi. Salonni ko'ringlar mana. Multimedia tizimi, bu yoqlarga e'tibor berasizlar, monitor, aytib o'tilgandek variator korobkada mashina. Endi qolgan jihozlarni aytmasak ham bo'laveradi. Xullas, bitta mashinaga nima kerak bo'lsa hammasi bor bunda. O'sha konditsioner desimi, o'rindiqlarda qizdirish funksiyasi desimi, rulda multimedia tizimi desimi, xullas hammasi bor mashinada. Ularni hozir Toshkent partiyaligiga e'tibor bermaysizlar, hujjatlarda muammo yo'q deyilyapti. Narxini kelishib qoldi desa, bir pasta yarim soatda nomiga o'tkazib beramiz deb aytib o'tyapti egalari. Hozir buni qiziqqanlarga telefon nomerlarini beramiz, aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Aka, narxi nechi bu X-Ray'ni? 14.5 kami bor kelishiladi. Variant batteri bormi yo'qmi? Telefon nomer beramizmi? 95 kodi bilan 050 05 01 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Kraska toza edi. Toza, kraska toza, aloqaga chiqa olasizlar.
Lada Vesta SV Cross'ni ko'ringlar, juda bir qiziqarligi. I hozirgi kunda bilasizlar, tonirovkalar arzonlashib oldi, arzonlashib orqalar tekin bo'lib qolgan, qorra aytirib yursa bo'laveradi yonidan i tayyor tonirovka tortib ham qo'yilgan. Aha, oldilariga o'sha quyoshdan himoyalovchi o'sha salafanlargacha, o'sha plyonkalargacha tortib qo'yilgan ekan. Xullas, ko'rib turgan mashinalar 2020-yil ishlab chiqarilgan 1.6 variatormi bu? Nissan motordagi, o'sha yaponski motor, variator korobkadagi Lada Vesta SV Cross qop qorasidan kraskalarini egalari bizga top toza deb aytib o'tishyapti. Shu mashinani probegi 40 000 dedingizmi? 39500 endi 40 000 hisoblab dagor qilinaveradi. Xullas, mana shu holatdagi qop qora rangdagi Lada Vesta SV Cross ko'ringlar. Shu mashinani Namangan mashina bozoridan ko'rsatyapman. Bilasizlar, bunaqa mashinalar bizda asosan Namanganga chiqadi, i Toshkent, Sergeliga chiqadi. Orqada tonirovkasi, oldida bor, foizi pastroqdan. Buni ko'ringlar, salonlarni 40 ming yurgan monitorda qanaqadir kelibmi, kinomi nimadirlar bo'lyapti va o'sha aytib o'tilgan variator korobka. Bilasizlar, variator korobkalar o'sha eng oxirgi komplektatsiya, o'sha full komplektatsiyalarga joylashtirib chiqariladi va narxi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Rulda multimedia tizimi. Xo'p, ko'rsatish mumkin. Hoppa. Hozir buni narxini aytaman. Agar sizlarga ma'qul kelsa, telefon nomerlarini beraman, bog'lanib aloqa qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mashinaning mana yukxonalari ham anchagina katta bo'ladi, ladalari ham. Gaz qo'ysangiz ham mana shu yerga gaz 90 talik joylanadi va bu yerda sizga anchagina yukxona qoladi, yukxonadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Buni hozir sizlarga narxini aytamiz do'stlar. Aka narxi nechi bo'l? Qora. Narxini aytib qo'ying. 15.5 kami bor kelishiladi. Aha, telefon nomer beramizmi? 95 kod bilan 050 05 01 ga aloqa qilib ko'rasizlar. Variant batareya bo'ladimi? Bo'lib berish kerak. Imkon qadar narxga berlarga o'shanga qarab aloqa qilib ko'rasizlar. Do'stlar, ko'ringlar, Namangan mashina bozoridan Lada X-Ray Cross qop qorasidan. Buni bitta qiziqarli tomoni do'stlar, mana shu mashina 21 ming probegda 2020-yil ishlab chiqarilgan variator korobkada. Bizdan kommentariyada variatoridan chiqaring deganlar ko'p bo'lyapti. Mana variatori, ko'ringlar, tonirovkalari bilan orqa old oynalariga tonirovkalar tortib qo'yilgan. Hozir so'raymiz, ruxsati bormi yoki yo'qmi? Rul qizishini, multimedia borligini hamda bunaqa bir qancha funksiyalari borligini bilasiz o'zingiz. Mana yurgan 21656 km monitorchasi, aytib o'tilgan variator korobkasi hamda o'rindiqlari qizishini bilasizlar o'zingiz. Bilasizlar, variator korobkalik X-Ray'lar Nissan motorda bo'ladi. Bu Nissan motor o'sha yaponski. Ko'ringlar, mana salonlarini ham o'rindiqlari qiziydi. Ko'rib turganingizdek, oldi, orqa komplekt tarzida o'rindiqlar qiziydi. Shu mashinaning kraskasini top toza texnik holatda yaxshi. Endi deyarli yangi mashina o'zi yurgandan ham bilinib turibdi deb aytib o'tishyapti egalari. Hozir sizlarga buni narxini aytamiz. I telefon nomerlarini beramiz. Mashina ma'qul kelsa aloqa qilishingiz mumkin bo'ladi. Ha? Aka, narxi nechi pul buni? 14.5 ming kami bor kelishiladi. Buni aka, faqat naqa qilasmi savdosini yo bo'lib berish yoki barteriga kelsa bo'ladi. O'ziga bo'lsa variant qila oladi, ammo boshqa viloyatga variant. Demak, Namanganni o'ziga variant qilinadi, atak uzoq viloyatga varianti yo'q. Uzoqqa faqat naqa sotiladi, shunaqami? Xo'p, savdosi bo'ldimi bo'lmadimi so'raganlar aka buni. Ertalabda turibmiz, hali savdosi bo'lmadi. Telefon nomer berasizmi qiziqqanlarga? 93 kodi bilan 700 0071 ga telefon qilinglar va batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Lada Vesta SV Cross'ni ko'ringlar, tayyor gaz qo'yilgani 2019-yil ishlab chiqarilgan 1.8 obyomli motordagi o'sha mexanika korobkadagi Lada Vesta SV Cross rangi o'sha chokko svetdagisidan motor 1.8 bo'lsa, hozir buni bir chekidan ma'lumotlarni yetkazamiz. Ma'lum diska bo'lgan o'zini radnoy diska sizlar ko'ringlar. Buni hozir sizlarga salonini ko'rsataman. Xo'p, chexollar taqib qo'yishdi buni qiladi. Buni yurganini 50 ming dedimi, 80 ming dedimi, hozir bir qator aniqlik kiritamiz. Video avvalda egalari ma'lumotlarni bergandi.
kalda hamma ma'lumot ham tura olmaydi bizda. Mexanik aytib o'tilgandek, chepol to'g'ri degandek, i gazi emulyator e'tibor berib qo'yasizlar. 4-chi paketda o'sha injektorligidan qo'yilgan gaz ham. Orqa o'rindiqlar ham qiziydi, o'sha monitorlik mexanikani ham o'sha fulldan, nima deydi? Lyuksda deyshadi, taqasidan. Buni mana do'stlar ko'ringlar. Motorini kirishkasi 1800 zabyonli motorligi hamda bu yerda ko'rishlaringiz mumkin temir metani 90 talik bo'ladi. Bularga 90 talik sig'adi. 90 talik temir metan qo'yilgan. Ostidagi kraska ozgina joyida petnosi bor ekan, shuni ko'rsatib qo'yaman. Mana mana shu joyida shilingan joyi bor deb aytib o'tilyapti yuqori tomonda va o'sha shilingan joyi tuzatilgan. Mana shu joyini o'zida. Qatay qolgan joylar toza deyilyapti. Hozir qiziqchilarimizga narxini aytamiz, nomerlarni beramiz, aloqa qilishingiz mumkin bo'ladi. Aka, narxi nechta bo'ladi buni? 13 ming. Kami bor kelishlarda. Telefon nomer berasizmi qiziqqanlarga? 93 kod bilan. Nechta? 700 00 71 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Buni aka yurgani qancha edi? 50 000 probey degan bo'lsa 2019 50 000 yurgan tayyor 4-chi pokoleniya gazlar qo'yilgan. Xullas, menga tayyor holatda chekollar ham qilib qo'yilgan mashinaga. Qiziqqanlar aloqa chiqa olasizlar. Lada Vesta SV Crosslarni aka hali qimmatini chiqara olmay, puli yengildan ham chiqaring deganlarga ko'ringlar. Namangan mashina bozoridan bitta puli yengilini ko'rib qoldim. 11 000 dollar ozmos kami bor kelishamiz deb aytib o'tyapti egalari. 2019 yil ishlab chiqarilgan o'sha xamilyon sveta bu. Tovlanib o'zgarib turadi. Salqinda boshqacha tovlanadi, quyoshda boshqacha tovlanadi. Xullas 2019 yilgi Lada Vesta SV Cross 80 000 probeyda ekan. Kraskasi qayer-qayerda? Kapot bilan kirlasida bor. Kapoti bilan kirlas ikkita detalida kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Tayyor gazlar ham bor dedingiz. 4-chi pokoleniya injektorli metan gazlar ham qo'yib qo'yilgan ekan mashinaga. Demak, salonlar fondi jihozlangan. Chiqim yo'q, xudo xolasa rasvoti yo'q. O'zi 80 000 yurgandan ham bilsalaringiz bo'ladi. Endi bizning mashinalar umuman har qanday mashina ham 80 000gacha unaqa rasvot qilmaydi. U yuroqrasi 200 000, 250 000gacha. Salonni ko'rdingiz, aytib o'tilgan Lenovo bu yoqda mana ko'ringlar 80 000 yurgan multimediyali rul bo'lishini bilasizlar, monitor bu yoqda hamda mexanika korobka. Demak, mashina do'stlar e'tibor berib qo'ysa 1800 obyomli motorda mexanika korobkada faqat chekoldi ham kojinligidan chiroyligidan taqib qo'yilgan ekan. Xo'p, bu yoqda injekt anaqasi turibdi. Emulyatori turibdi 4-chi pokoleniya gazini. Bu yoqda mana ko'rishlaringiz mumkin. Orqa o'rindiqlar ham qiziydi mashinada. I tonirovka ham tortib qo'yilgan ekanda tayyora. Bu mana 90 talik gazi. 90 talik gaz bo'lishini bilasizlar. Bularga 100 talik sig'maydi. Akkuratni 90 talik chiroyli holatda sig'adi. Bular aka, narxini 11 000 tushib beramiz deyapsiz? Ha, tushib beramiz. Tushib beriladi. Bermaganingizni aytib qo'ysak, bular unchaga bermagan ekan. Birinchi bozori bu. Birinchi bozori. Demak, realni har dollar bo'lsa aloqaga chiqa olsa, birinchi bozor ekan. 11 000 da o'tib beriladi, mashinasi dagor qilinadi. Eslachu. Qiziqqanlarga nomer aytasizmi? 91 li. 91 kodi bilan 344 1016. 1016 ga telefon qila olasizlar. Do'stlar, Lada X-Ray Cross'ni variator korobka Nissan motorligidan so'raganlarga ko'ringlar, mana Namangan mashina bozoridan 2020. Ha, 20. 2020 yil ishlab chiqarilgan. 19 dekabr. Endi o'sha 19 yil oxiri 20 yil boshida ishlab chiqarilgan Lada X-Ray Cross. Bu mashinaning bitta qiziqarli joyi, tayyor metan gazlar ustanovka qilib qo'yilgan ekan o'sha Nissan motor variator korobkasiga. Temir metan 90 talik, injektorlimi? Ha, injektor. Gazlar qo'yib qo'yilgan. Kraska tozami aka? Top-toza. Kraska toza. Probeg qancha oldi bunda? 96 000. 96 000 yurgan. Ko'pchilik bizdan, siz chiqargan mashinalarning hammasini probegi kam qaytarilgan deydi. Mana bo'lsa qaytarilmagan, o'sha ko'pi probegi ko'pidan 96 000 yurgan ekan. 2020 yilgi mashinaga endi normalniy probeg falon holatlar yaxshi, kraska toza deyilyapti. Salonini ko'ringlar. To'p multimediyali rul, bu yoqda 37 gradus ko'rsatyapti hamda monitori va aytib o'tilgan variator korobkasi. Buni texnik holatlari yaxshi, kami yo'q deb aytib o'tyapti egasi. Endi hozir buni qiziqqanlar, xaridorlari bo'ladigan bo'lsa, egasi nomerini aytaman.
batafsil ma'lumotini telefon qilib bog'lanib, o'zlaridan olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu yerda mana ko'ringlar. 90 talimi bu? Ha, 90 tali temir metan. Hali zapas bo'limlari bor. Bu ma'lumotni aytib qo'ysak bo'ladimi? Hali qancha yurar ekan deb o'ylayotganlar. 300 oshmaydi. 300 gacha yuraveradi. Bu ma'lumotni aytib qo'yamiz. Yaponski motor bo'ladi. O'sha Nissan bilasizlar, Yaponiyaning kompaniyasi. Yaponski motor, yaponski korobka. Narxi necha pul deymiz aka buni? Narxi 13,5 mingdan tushib beramiz. 13,5 ming kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Savdosi faqat naqa bo'ladimi? Naqa. Qiziqqanlarga nomer aytasizmi? Aytaman. 93. 93 kodi bilan 400 01 01 33. 33. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotlarni egalarining o'zlaridan olinglar. Lada X-Ray'ni dehqon egalaridan so'raganlarga ko'ringlar, mana Namangan mashina bozoridan 2018-yilgi ishlab chiqarilgan Lada X-Ray. Bu krossidan emas, X-Ray'ni o'zi. Kraskasini qayerda edingiz aka? Mana shu kirilar kapotda. Shunaqami? İkide detaylı, az günlerden cahide var, fakat cahileri tasa değil yaptı. Parabey 180 bin dediniz mi? 180 bin yürüyen. Motor hata öyle yakışı mı? 180 mi bu? 180. Mekanik yeri geken de. 4. paketini geldi. 4. paketini gazda koyup koyacağımız yaptı gelere, salonlarını koyuyla. Yani 2018 çelgi maaşı indi. Orundur lakız indi. Gazda kanı kadar dediniz ki? 4. paketini. 4. paketini. Bir adı 90 tane ye. 90 talik metan. Ana ko'ringlar. Xo'p, motor hadoy yaxshimi aka? Rasod qilmayaptimi? Rasodlari yo'q a. Narxi necha pul aka buni? 9,5 ming kelishini beramiz aka. 9,5 kami bor kelishiladi. Shunaqami? Kelishtirib beramiz. Bugun qanchaga bermas? Qancha pulsa berib yuborasiz aka? Bugun variantga so'rashdi, bunday baland pul oldiroq ekan bermadi. Variantga so'rashdi bermas. Naqqa bo'lsa kelishib bera olasiz, xudo xolasa. Telefon nomeri aytasizmi? 88 deydi. 88 kod bilan 540 540 0403. 0403 ga telefon qila olasizlar. Namanganda Lada Granta 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan, ko'ringlar. Kraskalar qanaqa aka bunda? Kraskalar albatta. Yo, bu yerda terib-terib qilingan, shunaqa? Dehqon mashinasi 4000 kami bor. Dehqonni mashinasi 4000 kami bor, kelishiladi. 2013. Nimasi tonirovkalari bor ekan, probega qancha oldi yurgani? 350 ming yurgan Lada Granta 2013. Gazlari temirmi? Temir metan. Bitta chipakilovkasi bor ekan. Bir qo'l mingan deyapti egalari endi. Kimga shunaqasidan kerak bo'lsa, nomerlarni berib aloqaga chiqa olasizlar. Narxi necha pul dedingiz? 4000. 4000 kelishiladi. Bugün kaçı gibi yemez, kaçı kosu bir var aslaki. Saudas kanaka oldu bugün. Soru yaptı, görmeyi kanma adı yalnız. Ne umur zaten yok musa? Umur. Sen uzun ne gidiyorsun? Sen umurun var mı? 90 lik. 90 kodu bu lan? 790. 790. 90. 13. 13. Telefon kulağı arasılar.